poytaxtdagi Jar stadionida futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionati saralashining 3-chi tur doirasidan Eronga qarshi o'yin oldidan o'quv yig'in mashg'ulotlarini o'tkazmoqda. Bugungi tarkibda ko'rishimiz mumkinki, bir necha legioner futbolchilar ham mashg'ulotlarda ko'rinish berdi. Demak, xulosa qilishimiz mumkinki, Eron bilan o'yinda O'zbekiston o'zining eng optimal tarkibida harakatlanadi. Azaliy raqib Eron bilan o'yinga qiziqish har doimgidan da baland. Buni milliy terma jamoaning mashg'ulotlariga kelgan ommaviy axborot vositalari sonidan ham bilish mumkin. Oq bo'rilarning birinchi kungi mashg'ulotlarida ko'pgina legioner futbolchilar tarkibda yo'q edi. Ikkinchi mashg'ulotlar kunida esa barcha xorijda o'ynaydigan terma jamoa a'zolari jamoa safida ko'rinish berdi. Jumladan Rossiya chempionatini yondirayotgan Abbosbek Fayzullayev, Fransiyada top hujumchilarga kun bermayotgan Abduqodir Husanov, Turkiya chempionatida top tepadigan Aziz Turg'unboyev hamda Husniddin Aliqulov va boshqa legioner futbolchilar ham mashg'ulotlarda qatnashdi. Xabaringiz bor, terma jamoa ustozi sloveniyalik mutaxassis Srečko Katanes sog'ligidagi muammolar sababli shogirdlarini bo'lajak bahsga shaxsan o'zi tayyorlay olmayapti. Futbolchilarga Erondek kuchli raqibga Katanetsiz tayyorgarlik ko'rish qiyinchilik tug'dirmaydimi? Bu borada terma jamoa sardori va Italiyaning Roma klubi futbolchisi Eldor Shomurodovning fikrlari qiziq bo'ldi. Birinchi navbatda yordamchi murabbiylar bor. Albatta bu noxush xabar. Katanesda o'zi ishtirok etmasligi o'yinlarda, lekin yordamchilari bor. Hamma kerakli ko'rsatmalarni o'sha yordamchilar orqali yetkazib turibdi va kecha ham aytib o'tishdi o'sha. Hamma bizni birinchi yil birgamasmiz Katanes bilan, ancha birga bo'lganmiz. Hamma bir-birini yaxshi tushunadi. Qanaqa nima xohlashini murabbiyda hamma yaxshi tushunadi. O'shaning uchun ortiqcha o'zgarishsiz, qiyinchiliksiz o'ylaymanki, hammasi yaxshi bo'ladi. Ma'lumki, O'zbekiston Eronga qarshi yaxshi statistikaga ega emas. Jamoalar shu vaqtga qadar 12 marta to'qnash kelgan. Bahslardan 9-tasida Eron, atigi bittasida O'zbekiston g'alaba qozongan. Yana 2 ta uchrashuvda durang qayd etilgan. Shuningdek, O'zbekiston terma jamoasi shu vaqtga qadar o'z uyida forslarni mag'lub etmagan. Yagona g'alaba 2014-yilda Ozodiy stadionida qo'lga kiritilgan. Birinchi navbatda shuni aytib o'tishimiz kerakki, Eron bilan hozir o'yinimiz bor, o'shanga juda jiddiy tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Plus tomoni biz uyda o'ynaymiz, muxlislarimiz qarshisida. O'shaning uchun faqat 6 ochko uchun harakat qilamiz mana shu ikkita o'yinda. Va bunga kuchimiz yetadi deb o'ylayman. Albatta foydaga muxlislarni oldida o'ynash, uyda devorlar ham yordam beradi deydi. Birinchidan, ikkinchidan o'ylaymanki, Eron bilan o'yin Qirg'iziston bilan bo'lgan o'yinga qaraganda agar to'g'ri yondashsak osonroq bo'ladi deb o'ylayman. Chunki Qirg'iziston baribir ko'proq himoyaga yotib olib, o'z uyida harakat qilib, ko'proq nima deydi, samodacha bilan o'ynadi. Eron bilan esa boshqacha o'yin bo'ladi. Demak, O'zbekiston terma jamoasini doimgidek o'ta muhim bahs kutib turibdi. Hozirda guruhda aynan O'zbekiston va Eron peshqadamlik qilmoqda. 10-oktyabr kuni bo'ladigan bahs g'olibi guruh peshqadamiga aylanadi. Forslar ustidan qozonilgan g'alaba O'zbekiston milliy terma jamoasini Amerika mundialiga anchagina yaqinlashtiradi. Yuqorida aytganimizdek, bu uchrashuvga qiziqish har qachongidan da baland, chunki allaqachon o'yin uchun chiqarilgan chiptalar sotib bo'lingan. Ko'ramiz, oq bo'rilar forslar bilan o'z uyidagi salbiy an'anasiga barham bera olarmikan. 10-oktyabr kuni soat 20:00 da Bunyodkor stadionida savolimizga javob topamiz.